Tezkor xabar. Bu yozda noyob hodisa kuzatilishi mumkin deyiladi xabarda. Assalomu alaykum qadrli tomoshabin, kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizga yangi bo'lsangiz, videomiz keng tarqalishi uchun video ostida like tugmasini bosishni hamda obuna bo'lishni unutmang. Joriy yilning 12-avgust kuni osmonda noyob astronomik hodisa to'liq quyosh tutilishi sodir bo'ladi. Ushbu hodisa davomida Oy, Quyosh va Yer o'rtasidan o'tib, Quyosh nurini to'liq to'sadi. Natijada ayrim hududlarga kunduzgi vaqt qisqa muddatga qorong'ulikka aylanadi. Bu haqda xabar berildi. Mutaxassislarning ma'lumotiga ko'ra, to'liq quyosh tutilishi Grenlandiya, Islandiya, Portugaliya va Ispaniyaning shimoliy qismida kuzatiladi. Shu bilan birga Yevropa, Afrika va Shimoliy Amerikaning katta hududlarida qisman quyosh tutilishi ko'rinadi. Bu hodisa osmonni kuzatuvchilar uchun kam uchraydigan va katta qiziqish uyg'otadigan tabiiy fenomen hisoblanadi. Olimlarning aytishicha, tutilish yo'li taxminan 8300 kilometr uzunlikdagi hududni qamrab oladi. Grenlandiyada kuzatuvchilar 2 daqiqadan ortiq to'liq tutilishni ko'rishlari mumkin. Ispaniyaning shimoliy qismida esa bu jarayon juda qisqa, taxminan 20 soniya davom etadi. Ob-havo sharoiti ham hodisani kuzatishda muhim rol o'ynaydi. Chunki bulutli havo tutilishni to'liq ko'rishga xalaqit berishi mumkin. Ispaniya uchun bu hodisa tarixiy ahamiyatga ega. Mutaxassislarning fikricha, bu 1905-yildan beri Ispaniya hududiga birinchi marta kuzatiladigan to'liq quyosh tutilishidir. Bundan tashqari, mamlakat 2028-yilgacha yana bir nechta quyosh tutilishlarini ham kuzatishi mumkin. Mutaxassislar quyoshga to'g'ridan-to'g'ri qarash xavfli ekanini qat'iy eslatadi. Faqat maxsus sertifikatlangan ko'zoynaklar yoki filtrlar bilan jihozlangan teleskop va kameralar orqali kuzatishi mumkin. Oddiy quyosh ko'zoynaklari ko'zni himoya qila olmaydi va jiddiy zarar yetkazishi mumkin. Olimlar ushbu noyob hodisadan ilmiy tadqiqotlar uchun ham foydalanishni rejalashtirmoqda. Tojni o'rganish, shuningdek, tutilish vaqtida yer atmosferasiga yuz beradigan o'zgarishlarni tahlil qilish muhim yo'nalishlardan biri hisoblanadi. Bundan tashqari, yuqori balandlikdagi maxsus sharlar uchirilib, quyosh va uning soyasi harakati haqida qo'shimcha ma'lumotlar yig'iladi. Mutaxassislarning aytishicha, quyosh tutilishi nafaqat ilmiy jihatdan muhim hodisa, balki millionlab odamlarni osmonni birgalikda kuzatishga undaydigan noyob tabiiy voqeadir. Qadrli tomoshabin, sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz shundan iborat edi. Shu va shu kabi xabarlarni o'tkazib yubormaslik uchun video ostida like tugmasini bosishni hamda obuna bo'lishni unutmang.